To'rtinchi bob. Fermerlar kuchi. O'smirlik paytlarim 1956-yilning yozini Montanada Fred Hirsch ismli bir qariya fermerning qo'lida ishlash bilan o'tkazdim. Fred Shveysariyada tug'ilgan. 1890-yillarda o'smirlik chog'idayoq janubi-g'arbiy Montanaga kelgan hamda hududda birinchi fermerlardan bo'lishga bel bog'lagan edi. O'sha vaqtda Montanada ko'plab mahalliy ovchi-terimchi amerikaliklar, hindular yashayotgan edilar. Men bilan dalada birga ishlaganlarning aksariyati kundalik so'z-lug'ati so'kinishdan iborat bo'lgan. Hafta davomida topgan ish haqini hafta oxirida mahalliy qovoqxonada sarflaydigan oqtanlilar edi. Fermada ishlovchilar orasida asli qora oyoqlilar hindu qabilasidan bo'lgan Levi ismli bir xushmuomala, muloyim, mas'uliyatli, ichmaydigan va kirishuvchan ishchi bor edi. U men eng ko'p birga vaqt o'tkazgan birinchi hindu edi va tez orada men uni yoqtirib qolayotgan edim. Shuning uchun ham qaysidir yakshanba tongida Levining mast holatda qarg'ish gaplarni aytib yurganini ko'rganimda bu hafsalamni pir qilgandi. Ushbu la'natlar orasida ba'zilari mening xotiramda o'rnashib qolgandi. La'natlar bo'lsin senga, Hirshi, va la'nat seni Shveysariyadan olib kelgan kemaga ham. Bu so'zlar orqali men va menga o'xshagan boshqa oqtanli o'quvchilarga maktabda qanday qahramonona tarzda Amerika janubi bosib olinganligi haqida o'qitilgani va bu holatni hindular umuman boshqa tomondan qabul qilishlarini tushunishim juda alamli kechdi. Fred Hirshining oilasi u bilan faxrlanadi va uni qiyinchiliklarni yengib o'ta olgan birinchi fermerlardan deb hisoblashadi. Ammo Levining ovchilar va mashhur jangchilardan iborat qabilasi uchun Fred ularning yerlarini tor-mor qilgan oqtanli immigrant fermer hisoblanadi. Qanday qilib fermerlar mashhur jangchilar ustidan g'alaba qozondilar? Zamonaviy odamlarning ajdodlari katta maymunlarning ajdodlaridan ajralib chiqqanlaridan beri taxminan 7 million yil oldin insoniyat xuddi 19-asrdagi qora oyoqlilar kabi faqat yovvoyi hayvonlarni ov qilish va yovvoyi o'simliklarni yig'ish orqali oziqlanganlar. So'nggi 11 ming yil davr mobaynida ba'zi xalqlar oziq-ovqatni ishlab chiqarish deb nomlanuvchi jarayonga, ya'ni yovvoyi hayvon va o'simliklarni uy sharoitiga moslashtirib, ulardan yetishtirilgan chorva va ekinlarni iste'mol qilishga o'tishgan. Bugungi kunda yer yuzidagi odamlarning aksariyati o'zlari ishlab chiqargan yoki ular uchun ishlab chiqarilgan mahsulotlarni iste'mol qiladilar. Bugungi kundagi tendensiya davom etadigan bo'lsa, keyingi 10 yil ichida mavjud bir necha guruh ovchi-terimchilarning barchasi o'z faoliyatlarini to'xtatadi, tarqab yoki yo'q bo'lib ketadi. Shu bilan insoniyat millionlab yillar davomida ovchi-terimchilar turmush tarziga sodiq qolgan davrga yakun yasaladi. Tarixgacha turli xalqlar oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarishga turli davrlarda erishganlar. Ba'zilari, masalan, aborigen avstraliyaliklar bu ko'nikmani umuman egallashmagan ham. Bunga erishganlar ba'zilari, masalan, qadimgi xitoyliklar uni mustaqil ravishda, boshqalari, masalan, qadimgi misrliklar qo'shnilaridan o'rganishgan. Ammo keyinchalik bunga batafsil to'xtalamiz. Oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarish bilvosita ravishda qurollar, mikroblar va po'latni ishlab chiqarish uchun zarur sharoit edi. Shuning uchun ham turli qit'alardagi xalqlar fermer va chorvadorlarga aylanish-aylanmasligi yoki qachon aylanishdagi geografik tafovut, nega ularning qismati ko'p jihatdan turlicha rivojlanganligini tushuntiradi. Oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarishda jug'rofiy tafovutlar qanday paydo bo'lganligini tushunishga bag'ishlangan keyingi 6 bobdan oldin ushbu bo'lim Pissarro Ataulpani asirga olishiga va Fred Hirshi odamlarning qora oyoqlilarni bo'ysundirishiga imkon yaratishiga sabab bo'lgan oziq-ovqat ishlab chiqarishi va u orqali orttirilgan afzalliklar o'rtasidagi asosiy bog'liqliklarni ko'rib chiqadi. Zanjirning birinchi qismi to'g'ridan-to'g'ri bog'liqlikka ega. Qancha iste'mol qilinadigan kaloriyaning miqdori ko'proq bo'lsa, odamlar soni ham ko'p bo'lishini anglatadi. Yovvoyi o'simliklar va hayvonlar turlari orasida faqat ozchilik odamlar tomonidan iste'molga ovlanishga yoki yig'ishga arziydi. Ko'pgina turlar quyidagi bir yoki bir necha sabablarga ko'ra bizga oziq-ovqat sifatida ahamiyatsizdir. Ular hazm bo'lmaydigan, zaharli, ozuqaviy qiymati kam, tayyorlash jarayoni o'ta qiyin va zerikarli, to'plash qiyin yoki ov qilish xavfli. Quruqlikdagi biomassaning aksariyati odam oshqozoni hazm qila olmaydigan yog'och va barglar ko'rinishida shakllangan. Biz yeyishimiz mumkin bo'lgan o'sha ozchilik o'simliklar va hayvonlar turlarini 1 gektar yerdagi biomassaning 0,1% emas, balki 90% tashkil qilishi maqsadida tanlash va ko'paytirish orqali biz har 1 gektarga ko'proq iste'mol qilinadigan kaloriyani yetishtira olamiz. Natijada 1 gektar quruqlik ovchi-terimchilarga qaraganda chorvador va fermerlarda 10-100 barobar ko'proq baho oladi. Ushbu shafqatsiz sonlarning kuchi oziq-ovqat ishlab chiqaruvchi qabilalar ovchi-terimchi qabilalarga nisbatan ko'proq harbiy afzalliklarga erishishning birinchi sabablaridan edi. Uy hayvonlariga egalik qilgan insoniyat jamiyatlarida chorva mollari ko'proq odamlarni boqishning aniq 4 xil yo'li mavjud edi. Chorva mollari go'sht, sut va o'g'it berishda, shu bilan birga yer haydashda ham naflari tegar edi. Birinchidan,
Uy hayvonlariga yovvoyilarning ov o'ljasi sifatida emas, hayvonlar oqsilining asosiy manbasi sifatida qarala boshlandi. Masalan, bugungi kunda amerikaliklar hayvonlar oqsilining ko'p qismini sigirlar, cho'chqalar, qo'ylar va tovuqlardan olishadi. Ammo, masalan, bug'uni ovlash va uni delikates sifatida iste'mol qilish juda kam uchraydigan holatlar. Bundan tashqari, ba'zi yirik sut emizuvchilar sut va sut mahsulotlarining manbai bo'lib xizmat qilgan. Sut beruvchi sut emizuvchilarga sigir, qo'y, echki, ot, shimol bug'usi, qo'tos va bo'tal, shuningdek, arava va bakteriya tuyalari ham kiradi. Shunday qilib, sut emizuvchi hayvonlar ular ovlanishda zahotiyoq so'yilgan va go'sht sifatida iste'mol qilinganidan ko'ra umr bo'yi bir necha barobar ko'proq kaloriya hosil qildirish orqali iste'mol qilina boshlangan. Yirik mahalliy sut emizuvchilar hosilni ko'paytirish uchun mahalliy o'simliklar bilan o'zaro ikki xil yo'lda ta'sirlashdi. Birinchidan, har qanday zamonaviy bog'bon yoki dehqon bugungi kunda ham o'z tajribasiga ko'ra biladiki, hosilni ko'paytirish uchun go'ngdan o'g'it sifatida foydalanish mumkin. Kimyoviy zavodlar tomonidan ishlab chiqarilgan zamonaviy sintetik o'g'itlarga ega bo'lishiga qaramay, bugungi kunda aksariyat jamiyatlarda o'simlik o'g'itining asosiy manbai sifatida hayvonlarning go'ngi, ayniqsa sigirlarning, shuningdek Himolay yaklari va qo'ylarning go'ngi ishlatiladi. Go'ng an'anaviy jamiyatlarda yoqilg'i sifatida ham qimmatli hisoblangan. Bundan tashqari, yirik sut emizuvchi hayvonlar va mahalliy o'simliklar shudgorlash orqali oziq-ovqat ishlab chiqarishni ko'paytirish maqsadida o'zaro hamkorlik qiladilar va shu tariqa odamlar ilgari dehqonchilik qilish naf keltirmagan yerlarni ham egallash imkoniyati tug'ilgan edi. Omochni tortgan hayvonlarga sigir, ot, qo'tos, baliq qoramollar va yak sigir gibridlari misol bo'la oladi. Mana ularning ahamiyatiga yaqqol bir misol. Ilk tarixgacha bo'lgan Markaziy Yevropaning fermerlari, ya'ni miloddan 5000-yil oldin paydo bo'lgan layner bankderamik madaniyatigacha dastlab qo'lda tutib turiladigan tayoq yordamida tuproqqa ishlov berish bilan cheklanganlar. Faqatgina 1000 yildan oshiq vaqt o'tgandan keyin dehqonlar bizon yordamida haydaladigan omochni joriy qilgandan so'ng fermerlar ekin maydonlarini kengaytirish uchun og'ir tuproqlari va qattiq ajriq bosgan yerlarni zabt eta boshlagan. Shu singari Shimoliy Amerikaning buyuk tekisliklardagi mahalliy amerikalik dehqonlar daryo bo'yi vodiylarda ekinlar yetishtirishgan, ammo ular keng adirlardagi qattiq tuproqda hosil yetishtirish uchun 19-asrda yevropaliklar va ularning hayvonlar tomonidan haydaladigan omochlari kelishini kutishlari kerak edi. Bularning barchasi o'simlik va hayvonlarni xonakiylashtirishdagi uyg'unlik yordamida ovchi terimchilar turmush tarziga qaraganda ko'proq oziq-ovqat iste'mol qilish orqali odamlarning zich joylashishiga olib keluvchi to'g'ridan-to'g'ri omillar edi. Oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarish yo'liga qo'ygan turmush tarzi oqibatlarining bilvosita ta'siri o'troq yashash tarzi bilan izohlanadi. Ko'plab ovchi terimchi jamoalarning odamlari yovvoyi hayvonlarni va ozuqani qidirish uchun tez-tez ko'chishlariga to'g'ri kelgan, ammo fermerlar o'z dalalari va bog'lari yonida qolishlari shart edi. Doimiy turar joyda yashash tug'ish intervalini yanada qisqartirganda edi va bu esa o'z navbatida aholining yanada tezroq zichlashishiga olib kelgan edi. Chaylasini o'zgartirayotgan ovchi terimchi ona o'zining ozgina mol-mulki bilan birga faqat bitta bolani qo'lda ko'tarib keta olardi. Unda birinchi bolasi toki qabila bilan birga yura olib, jamoadan ortda qolmaydigan darajada tez yurib ketmagunicha u keyingi bolasini ko'tarishga qodir bo'lolmaydi. Amalda ko'chmanchi ovchi terimchilar o'zlarining mollarini laktatsiya, amenoriyasi, jinsiy tiyilish, go'daklarni o'ldirish va abort qilish kabi sabablarga ko'ra taxminan 4 yil oraliq muddat bilan dunyoga keltirishadi. Bundan farqli o'laroq, o'troq jamiyatlarida yosh bolalarda yo'lda ko'tarib yurish kabi muammolarga duch kelmagan holda qancha bolani boqa olishsa, shuncha ko'p bolani dunyoga keltirib tarbiyalashlari mumkin bo'lgan. Ko'plab fermerlar uchun tug'ilish oralig'i 2 yilni tashkil etadi. Bu ovchi terimchilardan ko'rsatkichning yarim baravariga teng. Oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqaruvchilarning ushbu tug'ilish darajasi, shuningdek, bir akrga ko'proq odamni to'ydirish qobiliyati ovchi terimchilarga qaraganda aholining yuqori zichligiga erishishga imkon beradi. O'troqlikning alohida natijasi shundaki, u ortiqcha oziq-ovqat mahsulotlarini saqlashga imkon beradi, chunki agar saqlanadigan ovqatni qo'riqlash uchun kimdir qolmasa, ularni saqlashdan ma'ni yo'q bo'lardi. Ba'zida ko'chmanchi ovchi terimchilar vaqti bilan bir necha kun ichida iste'mol qilishlari mumkin bo'lgan miqdordan ko'proq o'ljani qo'lga kiritishlari mumkin, ammo bunday to'kin sochinlik ularga foyda keltirmaydi, chunki ortiqcha oziq-ovqatni saqlay olmaydilar. Ammo oziq-ovqat jamg'armasi oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarmaydigan mutaxassislar va butun boshli shunday shaharchani boqish uchun zaruriydir. Shuning uchun ham ko'chmanchi ovchi terimchilar orasida ovga to'liq ixtisoslashgan mutaxassislar kam yoki umuman yo'q. Bunday to'liq ixtisoslashganlar birinchi bo'lib o'troq jamiyatlarida paydo bo'lishgan. Bunday ishlab chiqarishga ixtisoslashmagan mutaxassislarning ikki turi mavjud: qirollar va amaldorlardir. Odatda ovchi terimchilar jamiyatlari nisbatan egalitar bo'lib, ularning tuzilmalarida professional byurokrat va merosxo'r boshliqlar mavjud emas. Ular jamoa yoki qabila darajasida kichik masshtabdagi siyosiy tashkilotlar bilan cheklanishadi xolos. Buning sababi har bir mehnatga layoqatli ovchi terimchilar vaqtining ko'p qismini oziq-ovqatni qo'lga kiritishga sarflashlari kerak.
Ammo oziq-ovqat zaxiralari paydo bo'lishni boshlar ekan, siyosiy elita boshqalar ishlab chiqargan oziq-ovqat mahsulotlarini nazorat qilish, o'lpon undirishda nazoratni olib borish, o'zi uchun o'zi ozuqa topishdan yiroqlashish va siyosiy ishlarga to'la vaqtini safarbar qilishi mumkin. Shuning uchun o'rtacha hajmdagi qishloq xo'jalik jamiyatlari ko'pincha qabila darajasida tashkil qilinsa, yirik qishloq xo'jalik jamiyatlari qirolliklar darajasida tashkil topadi. O'sha yirik agrar-siyosiy birliklar egalitar ovchilar guruhiga qaraganda ko'proq zabt etish va urush olib borishga qodir. Shimoliy Amerika Tinch okeanining shimoli-g'arbiy sohillari va Ekvador qirg'oqlari singari boy atrof-muhitga ega hududlarda ba'zi bir ovchi-terimchilar o'troq jamiyatlar, oziq-ovqat omborlari va merosxo'rlik qabilalarini tashkil etishgach, ammo ular qirolliklar boradigan yo'lda uzoqqa bora olmayaptilar. Soliq tortish natijasida hosil bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlarining ortiqcha qismi amaldorlar va podshohlardan tashqari boshqa to'liq vaqt ishlovchi mutaxassislarni ham qo'llab-quvvatlash uchun ishlatilishi mumkin. Agar gap bevosita muayyan hududni bosib olish haqida ketsa, ortiqcha oziq-ovqatdan professional askarlarga ozuqa sifatida foydalanish mumkin. Aynan ushbu omil Britaniya imperiyasining Yangi Zelandiyadagi yaxshi qurollangan mahalliy Maori aholisi ustidan qozongan g'alabasini ta'minlagan asosiy omil deb qaraladi. Maori aholisi ba'zi vaqtinchalik g'alabalarga erishgan bo'lsa-da, ular dashtdagi janglarda doimiy ravishda armiyani saqlab turolmasdilar va oxir-oqibat 18 ming kishilik to'liq vaqt ishlovchi ingliz qo'shinlari tomonidan ishg'ol etiladilar. Jamg'arilgan oziq-ovqat, shuningdek, istilo urushlari diniy dalda beradigan ruhoniylarni, qilich, qurol va boshqa texnologiyalarni ishlab chiqaradigan chilangar hunarmandlarni, boshqalarga qaraganda ko'proq ma'lumotni saqlaydigan ulamolarni oziqlantirishi mumkin. Hozirgacha men ekinlar va chorva mollarining oziq-ovqat sifatida bevosita va bilvosita qiymatlari haqida ta'kidladim. Biroq ular bizni issiq tutish va qimmatli materiallar bilan ta'minlash kabi boshqa maqsadlarda ham ishlatiladi. Dehqonchilik va chorvachilik kiyim-kechak, ko'rpa, to'r va arqon tayyorlash uchun tabiiy tolalar bilan ta'minlay oladi. O'simliklarni xonakalashtirishning asosiy markazlari nafaqat oziq-ovqat hosilini olishga, balki tolali hosil, xususan paxta, linen va kanop ham yetishtirishgan. Bir necha uy hayvonlari, ayniqsa qo'y, echki, lama va alpakalardan jun hamda ipak qurtlarini ipak tolasini olishgan. Uy hayvonlarining suyaklari metallurgiya rivojlanishidan oldin neolit xalqlarining artefaktlari uchun muhim xomashyo bo'lgan. Sigir terilari mato olish uchun ishlatilgan. Amerikaning ko'p qismlarida eng qadimgi o'stiriladigan o'simliklardan biri nozik ovqat maqsadlari uchun ham o'stirilgan. Idish sifatida ishlatiladigan qovoq. Katta xonaki sut emizuvchilar 19-asrda temir yo'llar rivojlanguniga qadar quruqlikdagi asosiy transport vositasiga aylanib, insoniyat jamiyatida inqilob qildi. Hayvonlar xonakilashtirishidan oldin mahsulot va odamlarni quruqlikka tashishning yagona vositasi bu odamlarning yelkasi edi. Yirik sut emizuvchilar buni o'zgartirdilar. Insoniyat tarixida birinchi marta katta miqdordagi og'ir yuklarni, shuningdek, odamlarni uzoq masofalarga quruqlikda tashish imkoniyati paydo bo'ldi. Tashishda keng foydalanilgan uy hayvonlari ot, eshak, qo'tos, bug'u, arab va baqtira tuyalari kirgan. O'sha 5 turdagi hayvonlar, shuningdek, lamalar ham savatlarni ko'tarishda ishlatilgan. Sigirlar va otlar aravalarga ulangan bo'lsa, Arktikada bug'u va itlar chanalarni torta boshlashdi. Ot Yevrosiyoning ko'p qismida shaharlararo transportning asosiy vositasiga aylandi. Xonakilashtirilgan 3 tuya turi arab tuyasi, baqtira tuyasi va lama Shimoliy Afrika va Arabiston, Markaziy Osiyo va And tog'laridagi bir xil vazifalarda ishlatilgan. O'simlik va hayvonlarni uyg'unlashtirishning urushlarga qo'shgan hissasini Yevrosiyoda otlar misolida yaqqol ko'rishimiz mumkin. Otlarning harbiy roli ularni qit'adagi qadimgi jiplar va Sherman tanklariga aylantirgan. 3-bobda aytib o'tganimdek, ular Qirg'iz va Pisaroga o'xshagan kichik sayyoh guruhlari boshliqlariga Atstek va Ink imperiyalarini ag'darib tashlashga imkon berishdi. Bundan ancha oldin, m.a. 4000-yil, otlar hali ham egarsiz minilgan paytda ular Ukrainadan Hind Yevropa tillarida so'zlashuvchilarning g'arbiy tomonga tarqalishida muhim harbiy qurol bo'lib xizmat qilgan bo'lishi mumkin. Ushbu tillar oxir-oqibat bask tilidan boshqa barcha g'arbiy Yevropa tillarining o'rnini bosa oldi. Keyinchalik otlar arava va boshqa transport vositalariga biriktirilganda ot jang aravalari Yaqin Sharqda, O'rta Yer dengizi mintaqasida va Xitoyda jang san'atidagi inqilobga sabab bo'lgan. Masalan, m.a. 1674-yilda otlar hatto chavandoz Gikkos xalqiga otlari bo'lmagan Misrni zabt etish va o'z sulolasiga keyinchalik fir'avnlar sifatida asos solish imkoniyatini berdi. Egar va uzangilar ixtiro qilingandan so'ng otlar hunlar va Osiyo cho'llaridan bo'lgan boshqa xalq to'lqinlarining Rim imperiyasini va uning davomchisi bo'lgan mamlakatlarni dahshatga solishga imkon berishdi. Bu jarayon milodiy 13 va 14-asrda Osiyo va Rossiyaning ko'p qismini mo'g'ullar tomonidan bosib olinishi bilan avj oldi. Arab va baqtira tuyalari o'zlarining geografik chegaralarida o'xshash harbiy vazifani bajarganlar. Ushbu barcha misollardan xonakilashtirilgan otlar bo'lgan yoki ulardan foydalanish vositalarini takomillashtirgan xalqlarning
ular siz bo'lganlarga nisbatan katta harbiy ustunlikka ega bo'lgani tushuniladi. Bosqinchilik urushlarida insoniyat jamiyatida uy hayvonlari bilan teng paydo bo'lgan mikroblar ham muhim ahamiyatga ega edi. Chechak, qizamiq va gripp kabi yuqumli kasalliklar odamlardagi maxsus mikroblar sifatida paydo bo'lib, ularning barchasi hayvonlarga yuqtirish orqali mikroblar mutatsiyasidan kelib chiqqan. Hayvonlarning xonaklashtirgan odamlar birinchi bo'lib yangi paydo bo'lgan mikroblarning qurboni bo'lishdi, ammo xuddi shu odamlar keyinchalik yangi kasalliklarga jiddiy qarshilik ko'rsatdilar. Bunday yarim immunitetga ega odamlar mikroblarga hech qachon duch kelmagan odamlar bilan aloqa qilganda yuqumli kasalliklar natijasida immunitetsiz aholining 99% halok bo'ldi. Shunday qilib, uy hayvonlaridan hosil bo'lgan mikroblar mahalliy amerikaliklar, avstraliyaliklar, janubiy afrikaliklar va Tinch okeanidagi orollarning Yevropa tomonidan bosib olinishida hal qiluvchi rol o'ynadi. Qisqacha aytganda, o'simlik va hayvonlarning xonaklashtirilishi ko'proq oziq-ovqat va o'z navbatida aholi zich joylashgan joylarni anglatardi. Natijada paydo bo'lgan ortiqcha oziq-ovqat mahsulotlarining va ba'zi joylarda hayvonlarga biriktirilgan transport vositalari takomillashishi siyosiy markazlashgan, ijtimoiy tabaqalangan, iqtisodiy jihatdan murakkab, texnologik jihatdan innovatsion jamiyatlarni rivojlantirish uchun zaruriy shart edi. Shu sababli xonaklashtirilgan o'simliklar va hayvonlarning mavjudligi oxir-oqibatda nima uchun imperiyalar, savodxonlik va po'lat qurollar Yevrosiyoda eng qadimgi davrlarda va keyinchalik umuman boshqa qit'alarda rivojlanganligini tushuntiradi. Harbiy harakatlarda otlar va tuyalardan foydalanish hamda hayvonlardan olingan mikroblarning o'ldiradigan kuchi biz o'rganmoqchi bo'lgan oziq-ovqat ishlab chiqarish va bosib olish o'rtasidagi asosiy bog'liqliklarni ro'yxatini to'ldiradi.